Sen meni shunchaki yaratganing yo'q. Shunchaki yashashni men odat qildim. Shundan muhshusiz, huzursiz, quruq shunchaki jo'ngina ibodat qildim. Saodat asbobi kalomingda jam. Yo'lga rahnamoyu ko'ngilga malham. Qur'on o'qisam-da, har on o'qisam, bo'g'zimdan o'tkazmay tilovat qildim. Rasulning so'ziga qulog'im tutdim. Lekin qalb qulog'in qattiq bekitdim. Asli kimligimni ancha unutdim. Shayton